bu qaysi bir joyda yuz bergan haqiqiy muhabbat tragediyasi. Bir qiz bilan yigit ömrünün oxirigacha birga o'tishga va'da qasamlarni berib, inoq ijil holda shirin muhabbat payzini surishib o'tibdi. Shu arada yigit shaharga o'qishga bormoqchi bo'lganligini qizga aytib, qizdan rozilik oldi. Yigit so'ygan yaridan ko'zi qiynalgan holda: "So'yginim, men o'qishni bitirib qaytib kelgandan keyin biz mangu birga bo'lamiz. Katta to'y qilib birga turmush quramiz. Biz baxtli bo'lamiz" debdi. Qiz bo'lsa, yigitdan ayrilishga ko'zi qiynalgan holda ko'zlaridan hijron yoshlarini to'kib turib, "Ha" deb javob beribdi. Aradan bir qancha vaqt o'tib, yigit shaharga o'qishga ketgandan keyin qizning uyiga ko'p joylardan elchilar kelishga boshladi. Qiz kelgan elchilarni rad qildi. Lekin qizning ota-onasi qizning roziliqsiz elchilar ichidagi obro'li bir oilaga qizini yotliq qilishga qo'shildi. Taqdirning rahimsizligiga qarab, kuyovul bo'lmoqchi bo'lgan yigit qizning va'dalashgan yigitining yiniga berib, to'yda naqshi aytib xizmat qilib berishga chaqirdi. Yigit bo'lgan voqealardan bexabar, "Xo'p bo'ladi, xizmat qilib beraman" deb rozilik berdi. To'y boshlanibdi. Kanay sunaylar chelinib, qizni to'y naqshi sadosi ichida to'yga elib kirdi. Shuning bilan yigit na ko'z bilan ko'rsin, so'ygan yori kelin bo'lib kirgudek. Qizning ko'z yigitga tushib to'yu, yurak bag'ri hijron azobida o'rtinibdi. Yigitning ko'ziga dunyo qorong'ulashgandek bilinib, shu naqshini boshladi. Namus bilan ar bilan yurak to'lar armon bilan zar bilan satitragan qo'limdagi tar bilan kuyar bo'lsam kuydim ko'ngil ko'yidan o'zim mehmon sevgan yarim to'yidan o'zim mehmon sevgan yarim to'yidan ko'ngil ichra go'yo gavhar topqandim topganimcha orqadan zar chopqandim yillar hijron azobini tortqandim shirin eslar qoldi gullar bo'yida o'zim mehmon sevgan yarim to'yidan o'zim mehmon sevgan yarim to'yidan oy yar yig'latding ko'p zar bevafo oy yar yig'latding ko'p zar aylab meni xor xor dildan vayron kuydi güzelim qalbim yig'lar söygü nişanım taqdir ekan qilay sho'r pishonim yolg'iz qolsam nahaq hijron o'yida o'zim mehmon sevgan yarim to'yida o'zim mehmon sevgan yarim to'yida ko'ksim xanjar tilsi barvo qilmasdim sizlardan yor kashgani bilmasdim bilganimda nazar solsam kelmasdim qila uzuk yol
sevgen yarım to'yida. O'zi mehmon sevgen yarım